Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Sergeli cheriga xush kelibsiz. Mashina olmoqchi edim. Ha, bo'ldi, esladim. Gaplashuvdi siz bilan? Men bolalar bilan gaplashmayman. Yo'q, mana shu ish bo'yicha. O'zim ishim bor-ku. Ha, mayli. Siz joylashib oling cho'tga. Qayerga ketyapsiz? Kiyimlarimni olib keling. Joylashing dedingiz-u? Yo'q, o'tiring demoqchi edim. Ha. Nimadir ichasizmi? Ko'za sho'rva bormi? Yo'q, suvmi, kofemi? Yo'q, rahmat. Ha, bo'lmasa o'tirib turing, qizimiz sizga qaraveradilar. Yaxshimisiz? Rahmat, ismim Maftuna. Nima savollaringiz bo'lsa, hammasiga javob beraman. Agar yer aylanishdan to'xtab qolsa, atmosferaga nima bo'ladi? Yo'q, unaqa savol emas. Mashinaga taalluqli. Nega to'rimizni diskasi teshikli bo'ladi? Hazilkash ekansiz a. Yuring, men sizga ko'rsataman. Nimani? Mashinani. O'zim ham ko'ra olaman. Yo'q, tanishtirib beraman. Nomerni ham olib berasizmi? Yuring. Mana aka, Tiggo 7 Pro krossoveri. Bu 5 o'rindiqli bo'lib, rasxodda 100 kilometrga 7 litr yeydi. Zo'r. Xohlasangiz, o'tirib ko'ring. Turib ko'rsam bo'lmaydimi? O'tirsangiz, komfort sezasiz-da. Yo'q, bo'tga emas, mashinaga. Ha. Keling, ochib beraman. Mashinanimi? Eshigini. Boshiga 60% to'laysiz. Nimani boshiga? Manbani boshiga. Mashinani aytyapman, hurmatli mijoz. Keyin 2 yil 5 750 000 so'mdan to'laysiz. Uni qatiga to'layman? Tizzasiga, qorniga. Hazil, bizaga to'laysiz. Rangi yoqdimi? Mashinanimi? Da, mashinani. Na, yoqdi. Sotib olaman. Tushunarli. Bu mashina endi sizniki. Bizani tanlaganingizdan juda ham xursandmiz. Yo'q, men Tiggo 7 Pro'ni tanladim. Bildim, shu mashinamizni aytyapman-da. Hozir sizni mashinangiz dedingiz-u? O'zingni bos, qo'pol gapirish mumkin emas. Yuring, rasmiylashtiramiz mashinani. Siznikinimi, manikinimi? Katta xolamnikini. Ularniki kerak emas. Bo'ldi. Bo'shadim men ishdan, boshqa chidolmayman. Maftuna. Nima? Bo'shmisiz? Da, sizni deb. Bo'sh bo'lmang, shustriyroq bo'ling. O'zim bilaman, xafa qildingiz. Nima qilsam xursand bo'lasiz? Jimmy, umuman yoqmayapti gaplaringiz. O'ynamayman, chiqib ketaman. Qayerdan? Gaplarimdan yoqmayapti dedingiz-u. Klient bo'lmaganingdami? Men bo'shadimu. Yo'q!